Assalomu alaykum. Bugun gapimni juda qisqa qilaman. Chunki tugayotgan mehnat haftasining qiyofasi shunday bo'ldiki, uni kuzatib gap bo'lishi mumkin emas degin keladi. Indamasdan kuzatgin keladi. Indasang ham bitta xulosani aytgin keladi. Har holda O'zbekiston kuchli davlat, qat'iyatli davlat. Bunday davlat yo'lidan qaytmaydi, yo'lidan adashmaydi. Ko'zlagan manziliga albatta yetadi. Va yana albatta bunday davlatning oldida hamma eshiklar ochiladi. Shu jumladan Ka'batullohning eshigi ham. 30 yil deganda amalga oshgan davlat tashrifi. O'zbekiston yetakchisiga quchoq ochgan muqaddas zamin. Madina va Jidda oliy mehmonni qanday kutib oldi va qanday didorlashuv lahzalarini taqdim etdi? Shavkat Mirziyoyev Baytullohda qanday duo qildi? Mamlakat yetakchisini hayajon bilan kuzatgan xalq. Ko'ngilni jumbushga soladigan ana shu go'zal holat aks etgan video ketma-ketlikka taxminan 30-35 minutdan keyin yana guvoh bo'lamiz, xudo xohlasa. Ungacha esa mavzuni eng boshidan bayon etishni boshlayman. Va sezdingiz, bugungi ko'rsatuvimiz faqat bitta mavzuga, tugayotgan haftaning asosiy voqeasiga bag'ishlanadi. Shavkat Mirziyoyevning Saudiya Arabistoni podshohligiga qilgan davlat tashrifi haqida. Arabiston yarim orolidagi eng katta davlat, Saudiya Arabistonida ham xuddi O'zbekistonga o'xshab 35 millionli xalq yashaydi. Yaratganning o'zi bu mamlakatni Buyuk Muhammad alayhissalomga vatan etib tanlagan, ikki muqaddas shahar Makka va Madina uchun makon etib saylagan hamda qum ostidagi mo'jiza, qora oltin bilan siylagan. Mamlakatning bugungi ko'p qutbli dunyodagi nufuzi ana shu ne'matlardan unumli foydalana olgani bilan bevosita bog'liq. Uning yalpi ichki mahsuloti 2021 yilda 834 milliard dollardan oshdi. Dunyoning eng katta iqtisodchilari ta'kidlaydiki, jahonda neft narxining ko'tarilishi shu yilning o'zida Saudiyani iqtisodiyoti trillion AQSh dollaridan oshadigan nihoyatda boy davlatlar safiga qo'shadi. Saudiyaning o'tmishini ham eslab o'taylik. Saudiylar davlati 1744-yilda shakllana boshlagan. 1932-yilda esa mamlakat yetakchisi, birinchi podshohi Abdulaziz Al Saud o'z podshohligini Saudiya Arabistoni deb nomlagan. Bugungi kunda Saudiylar sulolasining 20-chi avlodi Salmon bin Abdulaziz Al Saud mamlakatning 7-chi podshohi hisoblanadi. Oliy darajadagi muzokaralarni esa ayni vaqtda valiahd shahzoda Muhammad bin Salmon Al Saud olib bormoqda. U 2016-yildan boshlab Nigoh 2030 nomli yirik iqtisodiy islohotlar dasturini ilgari surmoqda. O'zbekiston taraqqiyot strategiyasiga anchagina o'xshab ketadigan bu dasturda Saudiyani dunyoning iqtisodiy rivojlangan 19-chi davlatidan taraqqiy etgan 15-chi mamlakati darajasiga olib chiqish, neftga bog'liq bo'lmagan eksport ulushini 16dan 50%gacha ko'tarish kabi maqsadlar ham ko'zlangan. O'zbekiston va Saudiyani 3754 kilometr masofa ajratib turadi, ammo xalqlarimizni mahkam bog'lab turadigan bitta masofa bilmas rishta mavjud. Bu muqaddas islom. Menimcha, mamlakatlarimiz o'rtasidagi kuchli ishonch va maslakdoshlik aynan xalqlarimiz dini e'tiqodidan o'sib chiqqan. Imom Buxoriy yurtidanman degan vatandoshimiz borki, Saudiyada cheksiz izzat va samimiy e'zoz bilan qabul qilinishi shundan. O'zaro diplomatik aloqalarimizga 30 yil bo'layapti. Saudiya Arabistoni bilan O'zbekiston juda ko'p masalada yakdil ekanini va ikki o'rtada o'zaro qo'llab-quvvatlash juda kuchli ekanini jahon hamjamiyatining kattagina qismi havas bilan kuzatmoqda, menimcha. O'zbekiston yetakchisi Shavkat Mirziyoyev bundan 5 yil avval, ya'ni 2017-yilda podshoh Salmon bin Abdulaziz Al Saud taklifi bilan Saudiya Arabistoniga borgan edi va Arab musulmon mamlakatlari hamda Amerika Qo'shma Shtatlari sammitida qatnashgan edi.
Ana shu anjuman bahonasida yuzma-yuz uchrashgan ikki davlat boshlig'ining yakdilligi o'shandayoq namoyon bo'lgandi va shundan keyin ikki mamlakat do'stligining bo'yi o'sa boshladi. Jaydari tilda aytganda bordi keldi ko'paydi, oldi berdi kuchaydi. Va nihoyat tugayotgan haftada amalga oshgan ilk davlat tashrifi yelkadoshlik va safdoshlik g'oyasining tantanasi bo'ldi. 18-avgust kuni Munavvar Madina O'zbekiston yetakchisini tavoze bilan kutib oldi. Tugayotgan haftada Saudiya Arabistonining yirik shaharlari ko'chalari O'zbekiston bayrog'i bilan bezatildi. Bu O'zbekiston va Saudiya Arabistoni o'rtasidagi 30 yillik tarixga ega bo'lgan munosabatlarda yangi davr boshlanganligining belgisidir. Hafta davomida Arab dunyosi ekspertlari iki mamlakat o'rtasidagi munosabatlarga Saudiya iqlimidek qaynoq, O'zbekiston xalqidek samimiy va ishonchli deya ta'rif berdilar. Chindan ham Shavkat Mirziyoyevning ushbu tashrifi keyingi paytlarda ancha susayib qolgan o'zaro munosabatlarni qayta jonlantirdi. Asosiy maqsad jonlanayotgan hamkorlik orqali yangi imkoniyatlar eshiklarini ochish va har ikki tomon uchun birdek manfaatli bo'lgan loyihalarni hayotga tatbiq etishdan iborat. O'n yettinchi avgust kuni O'zbekistonning birinchi bort samolyoti Madina xalqaro aeroportiga kelib qo'ndi. Podshohlik rasmiylari Shavkat Mirziyoyevni kutib olish taraddudida. Samimiy boshlangan muloqotda Saudiya Arabistonidagi issiq ob-havo ham e'tibordan chetda qolmadi. Shavkat Mirziyoyev Saudiya Arabistoniga davlat tashrifini aynan Madina shahridan boshladi. Bu bejiz emas albatta. Zero payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam 622-yilda Madinaga ko'chib kelganlar. Qur'oni Karimning eng katta suralari ham shu yerda nozil bo'lgan. Muqaddas maskanga 30 yil ichidagi O'zbekiston prezidentining ilk tashrifi. Uzoq kutilgan bu tashrif avvalda Shavkat Mirziyoyev Masjidun Nabaviyni ziyorat qilishni niyat qildi. Masjidun Nabaviy payg'ambarimizning uyi atrofida qurilgan ulkan masjiddir. Bu yerda Rasulullohning hamda buyuk sahobalar Abu Bakr Siddiq va Umar ibn Xattobning qabrlari bor. Ana shu muqaddas manzilga qalbda kuchli hayajon bilan kelayotgan prezident bu yerda o'zbekistonlik ziyoratchilarni ko'rib, hayajoni ikki karra ortdi. Rahmat sizlarga, rahmat. Sizlarni ko'rganimdan xursandman, rahmat. Yurtdoshlarimiz bilan salomlashgan Shavkat Mirziyoyev ushbu masjidga kelib, Hujra-i Saodatga tavoze bilan kirdi. Bu jarayonga ortiqcha izohlarsiz guvoh bo'lgan ma'qul. Bu ro'da rasmiylar payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlar aytdilar. Masjidun Nabaviydan chiqishda ham prezidentni o'zbekistonlik ziyoratchilar samimiy qarshiladi. Bunday kutilmagan holat tasvirchilarni ham shoshirib qo'ydi. Alloh rozi bo'lsin, rahmat. Xalqimga duo qildim, tinchlik uchun, osoyishtalik uchun sizlarga ham duo qildim. Rahmat, rahmat. Ziyorat davomida davlatimiz rahbari Islom sivilizatsiyasi muzeyi faoliyati bilan ham tanishdi. Bu yerda payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning hayot va faoliyatlari, islom madaniyati va ilm-fanning shakllanishi, uning ijtimoiy, ma'naviy hayotga ta'siri aks etgan. Kim akan Madina? Madina qanday bo'lgan?
المسجد النبوي هذا أهل الصفة الفقراء هذه حجرات هذا أي شيء قطع أثاث كانت في حياة النبي يعني مثلا هذه المدرة ممكن يحك بها يسرح بها شعره هذا الإمام الحافظ بن حجر رسمها بيده هذه قلب يا سيدي مدرة Muhtaram prezidentimiz o'zlarini Saudiya Arabistoniga bo'lgan tashriflarini Madinadan boshladilar. Ko'pchilik savol berdi. Haqiqiy aslida uchrashuvlar Jiddada bo'ladi-ku. Hamma siyosiy tashriflar nega endi Madina? Bu yerda ham bir ajib bir mantiqiy bir ilmiy yondashuv bo'lgan. Bu yurt kimni yurti? Bu payg'ambarimiz alayhissalomning yurti. Go'yoki muhtaram prezidentimiz payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamdan ijozat so'rab, u zotga salom aytib, ana bundan keyin Saudiya Arabistonini yo'liga kirib keldi. Ya'ni jiddiy qarab Makka'ga qarab yurib keldi. Tabiiyki, musulmon borki ichida dardi bor. So'raydigan orzu havaslari bor. Hammamiz ham banda sifatida shunaqa imkoniyat bo'lib qolganda darrov qo'limizni duoga ochib so'raydigan narsalarimiz bor. 2 rakat namoz o'qidik. Namozini ado qilganlardan keyin mana aytdimki, hurmatli prezident, bu joy shunday roza, u yerda biladilar. Muftiy sifatida, ahli ilm sifatida yana bir ta'kidlab, bu yerda duo qilinadi, shuning uchun keling bir duo qiling. O'zingiz uchun so'raydigan narsalaringiz bordir axir deb aytdim. Ha dedilar, deb qo'llarini duoga ochdilar. Bilasizmi, birinchi so'ragan narsalar nima bo'ldi? Ey Robbi, ey Robbim, ey Xudo, yurtimni tinch qilgin. Vatanimi obod qiling, xalqimi farovon qiling. Faqat duolari shu. Men duo qilib bo'lganlardan keyin muhtaram prezident bu yer duolar mustajab bo'ladigan joy. O'zingiz uchun ham duo qiling dedim. Oilangiz uchun duo qiling dedim. Yana qo'llarini duoga ochib duo davom ettirar ekan yana aytdilar. Yana yurtim, xalqim, kelajak 3 marta shuni qaytargandan keyin to'g'risi men beixtiyor yig'lab yubordim. Shunday joyda ham bu inson takallif uchun qilmaydi-da u yerda. Kimgadir o'zini ko'rsatish uchun qiladigan joy emas bu joy. Chunki ro'zada turibmiz, hech kim yo'q joy. Lekin shu joyda yana xalqim, yana yurtim deb duo qilganidilar. Haqiqatan meni ko'zimga yosh keldi. Men o'zlarining haqqiga duo qildim. Modomiki siz yurt haqqiga duo qilar ekansiz, bunda meni vazifam sizning haqqingizga duo qilish. Alloh sizni salomat qilsin deb duo qildim. Ziyoratdan so'ng Shavkat Mirziyoyev boshchiligidagi delegatsiya Jidda shahriga yetib keldi. Podshoh Abdulaziz nomidagi xalqaro aeroportda mamlakatimiz yetakchisini Makka mintaqasi rahbarlari, investitsiyalar vaziri Xolid Al-Falih va boshqa rasmiy shaxslar kutib oldi. Qizil dengiz bo'yida joylashgan Jidda Saudiya Arabistoni podshohligining ikkinchi yirik shahri qolaversa mamlakatning iqtisodiy poytaxti hisoblanadi. Shu bois ham tashrifning asosiy uchrashuv va muzokaralar uchun aynan Jidda shahri tanlandi. August 17 soat 22:00 kech bo'lishiga qaramay prezident korteji Jidda shahridagi Qasr As-Salam saroyi tomon harakatlandi. Bu yerda oliy martabali mehmonni rasmiy kutib olish marosimi o'tkazildi. Yoz mavsumida Saudiya Arabistonidagi jazirama tufayli yuqori darajadagi tadbirlar asosan kechki vaqtda amalga oshiriladi. Davlatimiz rahbarini Saudiya Arabistonining valiahd shahzodasi Muhammad bin Salmon Al Saud kutib oldi. Qaysi davlatga bormasin, o'z xalqi manfaatlarini ko'zlagan prezident bu safar ham imkon qadar muloqotlarning samarali bo'lishiga erisha oldi. Mazkur uchrashuvda O'zbekiston Respublikasi bilan Saudiya Arabistoni podshohligi o'rtasida keng qamrovli sheriklik munosabatlarini yanada kengaytirish to'g'risida qo'shma bayonot qabul qilindi.
Shuningdek, ikki mamlakat hukumatlari va vazirliklari o'rtasida energetika, bojxona, fuqaro aviatsiyasi, turizm, qishloq xo'jaligi, sog'liqni saqlash, mehnat munosabatlari kabi sohalarda hamkorlikka doir 15 ta hujjat qabul qilindi. Tomonlar o'rtasidagi muloqotlarda ilm-fan va innovatsiya sohalarida ham hamkorlikni kengaytirish masalalari ko'rib chiqildi. Men aytishim kerak, mana shu Saudiya Arabistonida albatta butun dunyoda juda katta qiziqish uyg'otgan va brendga aylanib borayotgan, ularni o'zini ham bir faxriga aylangan o'sha qirol Abdulaziz shaharchasi bor, ilm, fan va texnologiyalarga bag'ishlangan va bu shaharchada barcha shu ilmiy faoliyatga oid innovatsiyalar, texnologiyalar, ayniqsa innovatsion kompaniyalarni joylashganligi bilan juda ham mashhur. Tashrif davomida biz ular bilan muzokaralar o'tkazdik va ular bilan memorandum va yo'l xaritasini imzolashga erishdik. Biz qisqa muddatlik yoshlarni tajriba almashinuvini shu shaharchada tashkil qilib beramiz. Ko'rishsinki, o'zimizning yoshlarimiz mana shunday bir ekotizimda yangi brend shaharchada kompaniyalar bilan muloqot o'rnatish, tajriba o'rganish, ilm-fan bo'yicha o'zlarini bir qarashlarini kengaytirish, innovatsion texnologiyalarni hamkorlik o'rnatib O'zbekistonga joriy qilish bo'yicha tajribalar qisqa muddatlik biz kelishib oldik. Yil oxirigacha mana shu bir necha yo'nalishlarda, ayniqsa biotexnologiya, muqobil energetika, fizika, matematika sohalarida va robototexnika sohalarida mana shunday tajribalarni almashinuvni yo'lga qo'yamiz. Bir narsa e'tiborimizni tortdi, mana O'zbekistonda ham davlatimiz rahbari alohida e'tibor berayotgan fizika matematika yo'nalishi mana fanimizni ustuvor qilib belgilab berdilar. Bu joyda ham fizika matematika juda ham rivojlangan va tadqiqotlar o'ziga xos. Mana shu tadqiqotlarni ko'rgandan keyin biz fizika matematika yo'nalishidagi olimlarimizni ham, tadqiqot markazlarimizni ham shu shaharchaga bog'lab berish bo'yicha kelishib oldik. Mana shaharchadagi biotexnologik kompaniyalarni O'zbekistonga jalb qilish bo'yicha alohida muzokaralar olib bordik. Menimcha mana shu texnologiyalarni, mana shu yo'nalishdagi Saudiya Arabistonini tajribasi bizga juda ham qo'l keladi. The Honorable President Shavkat Mirziyoyev is a very popular person here for what he has done. Shavkat Mirziyoyev janobi oliylari keyingi yillarda O'zbekistonda amalga oshirayotgan islohotlari bilan bu yerda juda ham mashhur. Prezident xorijiy investitsiya jalb qilish, yangi ish o'rinlarini yaratish, iqtisodiy o'sish sur'atlarini oshirish borasida tinmaydi. Bu esa albatta tahsinga loyiq. Bu ochiqlik Saudiya Arabistoni ishbilarmonlarini ham qiziqtirmoqda. Ayni paytda O'zbekiston bozoriga kirish istagida bo'lgan arab tadbirkorlari ortib bormoqda. Bu eng avvalo mamlakat yetakchisi Shavkat Mirziyoyev mehnatining samarasidir. Aytishingiz mumkin, bu hamkorlikdan Saudiya Arabistoniga nima naf deb? Biz uchun yangi bozor, yangi imkoniyat va ishonchli hamkorlar kerak. O'zbekiston ana shunday barqaror va ishonchli maydondir. Mana shu tashrif davomida sohamizga juda ham katta bir ijobiy ta'sir ko'rsatdi. Oddiy misol qaytadigan bo'lsak, Saudiya Arabistonining eng ilg'or katta jamjum farmatsevtik korxonasi O'zbekistondagi hamkor bilan Immunomed kompaniyasi bilan birgalikda qo'shma korxona qilish bo'yicha kelishuvga erishdi. Ular mana shu yildan boshlab O'zbekistonda o'sha erkin iqtisodiy zonalarimiz bor, farmatsevtika sohasi uchun alohida ajratilgan o'sha zonalarda yer ularga ajratib beramiz va u yerda o'sha o'zining yangi ishlab chiqarish loyihalarini amalga oshirib, yurak qon tomir kasalliklari, antibiotiklar, shu kabi dorilarni ishlab chiqarishi yo'lga qo'yishi bo'yicha kelishuvga erishildi. Bundan tashqari bu korxonalar Saudiya Arabistondagi mana biz 3 ta korxonani uchrashgan bo'lsak, ular ham qiziqishi O'zbekistonga nafaqat o'sha mahsulotni import qilish, balki o'sha O'zbekistonda ishlab chiqarish quvvatlarini kengaytirib, O'zbekiston orqali tashqi bozorga chiqish. Davlatlarimiz tadbirkorlari muloqotimiz natijalarini intiqlik bilan va katta qiziqish bilan kutyapti. Bu gapni Shavkat Mirziyoyev Shahzoda Muhammad bin Salmon Al Saud bilan bo'lgan va ancha samimiy kechgan muloqot paytida aytib o'tdi. Bu muloqotda ikkala mamlakat o'zi uchun manfaatli masalalarni o'rtaga tashlagani aniq. Bu muzokaralardan tashqari ko'p tomonlama hamkorlik bo'yicha ham uchrashuvlar bo'ldi. O'zbekiston rahbari Islom hamkorlik tashkiloti bosh kotibi Husayn Ibrohim Tohani qabul qildi. Keyin Islom taraqqiyot banki prezidenti Muhammad bin Sulaymon Al-Jasirni qabul qildi. Yana Saudiya Arabistonining ko'zga ko'ringan ishbilarmonlari bilan uchrashdi
Vaqt qanchalik tig'iz bo'lmasin, Shavkat Mirziyoyev ushbu muloqotda shaxsan qatnashdi. Davra suhbati ochiq va samimiy ruhda boshlandi. Ayniqsa prezident Shavkat Mirziyoyev ishtirokchilar bilan salomlashgach, o'zaro hamkorlik rivojida qanday to'siqlar va muammolar bor? Buni menga ochiq ayting. Har qanday masalani cho'zmasdan shu yerda hal qilaylik degan fikrlari saudiyalik ishbilarmonlar uchun kutilmagan bayonot bo'ldi. Bugun muloqot qilishga keldim va sizlardan bitta iltimosim, iloji boricha shu niyatlaringizni, istaklaringizni menga bildirsalaring, men shu istaklaring asosida o'zimga bir reja qilib O'zbekistonga qaytib ketmoqchiman. Mening eng katta niyatim sizlar ko'proq menga savollar, takliflar bersalaring, muloqot qilsak, natija biz kutgandek bo'ladi. Podshohlik tomonidan Saudiya Arabistoni investitsiyalar vaziri Xolid Al-Falih prezidentning ana shu ochiqligi tufayli arab kompaniyalarini O'zbekiston bozoriga ishonch bilan jalb qilishini ma'lum qildi. Men o'zimni investitsiyalar vaziri sifatida vazifam shundan iboratki, mamlakatimizdagi xususiy sektor vakillariga O'zbekistondagi bo'layotgan yutuqlar, O'zbekistondagi bo'layotgan imkoniyatlardan kengroq va batafsilroq ma'lumot berib, ularni yanada bu sizlarda bo'layotgan turli sohalarga jalb qilishga meni asosiy vazifalarimdan biri hisoblanadi. Ushbu korxona vakillari ko'p marotaba men bilan O'zbekistonga ham birga borishgan va bu yerda ham O'zbekistonlik hamkorlari bilan uchrashuvlar o'tkazishgan. Ularning asosiy maqsadi O'zbekistonda ishlab chiqarib, qo'shimcha qiymat foydasini oshirish va ularni mulsa mahsulotlarini chet elga sotish maqsadidadir. Biz turli sohalarda, meditsina sohalarida va elektronik ishlab sohalarida ko'p ishlarimiz bor. Ular qatorida yana bitta o'sha sohalarning asoslari bu ximiya mahsulotlarini ishlab chiqarish. Biz mana kuni kecha O'z kimyo sanoat bilan bu shartnomaga imzoladik va bo'laymizki, bu shartnomamiz mamlakatlarimiz o'rtasidagi bu aloqalarimizni rivojiga hissa qo'shadi va biz yana bundanda ko'proq shartnomalarni imzolashga tayyorligimizni bildiramiz va katta rahmat. Umuman yana bir marta shu yurtimizda kimyo sanoati sohasida hamkorlik o'rnatishga qiziqishingizdan yaxshi man xabardorman. Bu sizlar ko'pdan bir muloqot o'tkazyapsizlar. Menga Mirza Mahmudov har safar hisobot berganda sizni butun kompaniyangizni harakatlarini va O'zbekistonda ishlash xohishingiz to'g'risida ko'p gapirib bergan. Albatta siz bitta narsani bilishingiz kerakki, har tomonlama biz sizni va sizga o'xshagan salohiyatli kompaniya O'zbekistonda bo'lishi uchun biz hamma sharoitni albatta yaratamiz. Ma'lumki, mamlakatimizda Saudiya Arabistoni fuqarolari uchun vizasiz tartib joriy etilmoqda. Bu esa aviakompaniyalar uchun yana bir imkoniyat deganidir. Saudiya Arabistonining Flynes kompaniyasi boshqaruv kengashi raisi bu imkoniyatlardan foydalanishini ma'lum qildi. Biz bozorning strategik xususiyatini nazarga olib qolib, O'zbekiston havo yo'llari bilan Interline hamkorligini imzoladik. Flynes sentyabrdan boshlab Jiddah Toshkent o'rtasida 3 haftalik reysni boshlashni rejalashtirgan va bundan da reyslarni ko'paytirishni maqsad qilgan. Biz shuningdek O'zbekistonning go'zal joylarini o'rganish qiziqayotgan, intilayotgan saudiyaliklar uchun asosiy sayyohlik maskan sifatida targ'ib qilishni maqsad qilganmiz. Menga bitta savolimga javob bering. Nima sizga to'siqlik qilyapti? Aytgan hamma masalalaringiz bo'yicha men juda katta topshiriq berganman. Mana shu Flynes aviakompaniyasini O'zbekistonda ishini tezroq boshlashga va hamma sharoit yaratishga. Albatta, hech qanday muammo yo'q. Shu faqat kutyapmiz. Sizlarga tezroq shu slotlarni berishlari uchun bu yo'llarga qo'yishimiz, chunki agar qancha kechiksak, shuncha uni ham yana kechikroq, keyinroq muddatga qolishimiz. Mana o'zingiz xabaringiz bor, biz bironta boshqa xorijiy aviakompaniyalarga bunday erkinlik biz bermaganmiz. Men nima uchun alohida mana sizga to'xtalayapman? Men o'zim nazoratni ushlab turibman. Albatta bu sharoitni yaratamiz. Bu yerdagi bankalar hissiyotiga, bu mintaqadagi alohida e'lon qilingan iqtisodiy va stabil loyihalarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha bankimiz ham o'zlarining hissasini qo'shib tayyorligini ma'lum qilamiz. Biz ham o'z tomonimizdan O'zbekiston tomoni bilan O'zbekiston banklari bilan hamkorlik qilishga tayyormiz va siz janoblaridan bu bizning tashabbuslarimizni qo'llab-quvvatlaysiz deb umid qilamiz. Yana bir marta sizga ham kafolatlar aytmoqchimanki, biz O'zbekistonda hamma sharoitni sizga yaratamiz, sizni bankingizga O'zbekistonda hamkorligingizni boshlashingiz uchun. Davra suhbatida tibbiyot yo'nalishidagi Medical Group kompaniyasi bosh ijrochi direktori Nosir Al-Habboniy O'zbekistonda amalga oshirmoqchi bo'lgan rejalari bilan o'rtoqlashdi.
Biz O'zbekistonning korxonalari bilan hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'ymoqchimiz va shu orqali O'zbekiston bozoriga kirib, nafaqat O'zbekiston, balki mintaqadagi medisina xizmatlarini ham ta'minlashga biz kelishib oldik va O'zbekistondagi suveren fondlar bilan ham masalan hamkorlikka tayyorligimiz ma'lum qilamiz. Avvalambor mana shu O'zbekistonda zamonaviy tibbiyot majmuasini ochish, tibbiyot sohasini raqamli texnologiya joriy etish hamda shifokorlar tayyorlash malakasini oshirish bo'yicha rejalaringizni men to'liq qo'llab-quvvatlayman. 2 soatdan ziyod davom etgan davra suhbatida tomonlar bir-birini eshitdi. Muammolar o'rganildi. Ularni hal qilish choralari ko'rib chiqildi. Men yana bir marta sizlar bilan ko'rishganimdan, bir-birimizni tushunganimizdan, mana shu shiddatli zamonda biz birodar xalqlar o'zimizni qilgan rejalarimizni amalga oshirsak, ikki tomonlama manfaat bo'ladi degan umid bilan sizlar bilan xayrlashmoqchiman va sizlarga qulay bo'lgan paytda O'zbekistondagi hamkorlaringiz sizlarni kutishga har vaqt tayyor. Yana bir marta sizlar bilan ko'rishganimdan xursandman va sizlarni har safar O'zbekistonda kutishga biz hamma mana shu komandam bilan tayyormiz. Tashrif doirasida O'zbekiston Saudiya ishbilarmonlari kengashining navbatdagi yig'ilishi ham muvaffaqiyatli o'tkazildi. Uning yakunida energetika, kimyo, elektrotexnika, infratuzilmani rivojlantirish, sog'liqni saqlash, qishloq xo'jaligi, farmatsevtika, axborot texnologiyalari va transport sohalarida umumiy qiymati 14 milliard dollardan ortiq bo'lgan kelishuv va shartnomalar imzolandi. Transport sohasida biz bugun havo tashuvlar bo'yicha asosiy memorandum imzoladik. Bu memorandum ikkita davlatlar orasida belgilangan aviakompaniyalarga muntazam havo qatnovlarini oshirishga imkoniyat yaratadi. Hozir o'zingizga ma'lum, faqat umra va haj doirasida parvozlar amalga oshiriladi. Endi esa bundan buyon haftasiga 14 marta parvozlar Jidda, Madina va qolaversa Riyad shaharlaridan O'zbekiston shaharlariga olib boriladi va bunda oldingidek faqat cheklangan emas, balki oddiy yo'lovchilar, turistlar, tadbirkorlar va investitsiya doirasida ishlayotgan yangi bir mehmonlar ham ikki davlat orasida qatnab qilishi mumkin. Ikkinchi buni ahamiyatli tarafi shundan iboratki, mana shu parvozlar amalga oshirilayotganda biza eksportyorlarimizga va importyorlarimizga o'zimizni tovar oborotimizni ko'paytirish uchun biz mahsulotlarni ham yuborishimiz mumkin. Ushbu forumda Toshkent shahar hokimligi tomonidan umumiy qiymati 86 million dollarga teng bo'lgan 9 ta investitsiya va tashqi savdo shartnomalarini imzolanishiga erishildi. Ushbu savdo shartnomalaridan investitsiya kelishuvlaridan qiymati 75 million dollarga teng bo'lgan 6 tasi investitsiya loyihalarini amalga oshirish hissasiga to'g'ri keladigan bo'lsa, qiymati 11 million dollar bo'lgan 3 tasi tashqi savdo operatsiyalarini amalga oshirishga xizmat qiladi. I think what His Excellency the President is doing is not for Uzbekistan. Nazarimda bugun O'zbekiston prezidenti boshchiligida amalga oshirilayotgan yangiliklar faqat o'zbek xalqi uchun emas, boshqa mamlakatlar uchun ham manfaatlidir. Shavkat Mirziyoyevning boshqa mintaqalar bilan hamkorlikni yo'lga qo'yish bo'yicha siyosati ham barchaga namuna bo'lyapti. O'zbekistondagi transformatsiya jarayonlari faqat qo'shni davlatlarda emas, boshqa hududlarda ham o'z natijasini ko'rsatadi. Islohotlar va ishonchli hamkorlik bugun mamlakatlarni o'zaro bir-biriga bog'layapti. Bundan boshqalar ham o'rnak olishi kerak deb hisoblayman. Saudiya Arabistoni misolida aytsak, podshohlikda Nigoh 2030 davlat dasturi muvaffaqiyatli amalga oshirilmoqda. Raqamli va yashil iqtisodiyot tamoyillarini joriy qilishga katta e'tibor qaratilmoqda. Nigoh 2030 dasturidagi rejalar amalga oshirilar ekan, bundan faqat biz emas, balki o'z-o'zidan boshqa mamlakatlar ham manfaat ko'rmoqda. Demoqchimanki, yurtingizda katta o'zgarishlar amalga oshirilsa, bu qo'shni va boshqa mintaqalardagi mamlakatlar uchun ham ijobiy ta'sir ko'rsatmay qolmaydi. Menimcha, biz uchun haftaning, yilning, umuman zamonning eng havasli voqeasi bu O'zbekiston yetakchisining Ka'batullohni tavof etgani bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlarda odamlar shu voqeaning tafsiloti va taassurotiga haligacha to'ymayotganini sezish mumkin. Xalqimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan kichik haj amallari ado etilishini hayajon bilan kutdi va katta ixlos bilan kuzatdi. Mamlakat yetakchisi hojilar ihromida ibodat qildi, iltijoda bo'ldi, ketma-ket duoga qo'l ochdi va guvohlarning aytishicha u hamma duoi fotihasida O'zbekiston xalqiga tinchlik va omonlik tilagan. O'sha lahzalarni eslaymiz.
Mo'min musulmon farzandi borki umrida bir marta bo'lsin Allohning uyi Ka'batullohni tavof qilishni orzu qiladi. Zotan bu ulug' mukofotlarga noil qiladigan, inson hayotida yanada yaxshi amallar sari yetaklaydigan ulug' ziyoratdir. Saudiya Arabistoniga tashrif yakunida prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston delegatsiyasi a'zolari, ulamo va ziyolilar hamrohligida Makka-i Mukarramada ham bo'ldi. Bu yerda ihromga kirib, labbayka talbiyasini aytib, Masjidul Haramga bordi va umra amallarini ado etdi. Har doimgidek ziyoratchilar bilan to'lib toshgan ushbu buyuk dargohda O'zbekiston prezidenti sharafiga mukammal tayyorgarlik ko'rildi. Saudiya Arabistoni protokol qoidalariga muvofiq Masjidul Haramga kelgan oliy martabali mehmonlarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida bu yerda maxsus yo'laklar hosil qilinadi. Shunga muvofiq Shavkat Mirziyoyev mana shunday yo'laklardan Ka'batulloh tomon yurdi. Ma'lumki, Ka'bai Muazzamaning ichiga kirish musulmonlar uchun buyuk sharaf. Ularning orzulari ichra ulug' orzusidir. O'zbekiston rahbari ana shunday sharafga muyassar bo'ldi. Ba'zilarda chin ko'ngildan qilingan niyat ijobat bo'ladi deyishadi. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev tashrif va ziyorat davomida Baytullohni tavof qildilar. Xalqimiz hayoti farovonligi, yurtimiz tinchligi va taraqqiyoti bardavom bo'lishini yaratgandan so'rab duolar qilindi. Umra amallariga muvofiq prezident boshchiligidagi delegatsiya muqaddas Ka'bani 7 marta tavof qildi. So'ng esa umra ziyoratining yana bir asosiy amali Safo va Marva tepaliklari orasida 7 marta sa'y qilib 2 rakat namoz o'qildi. O'sha kuni bu yerga umra amallarini bajarish uchun kelgan yurtdoshlarimiz esa o'zlarida baxt va quvonch hissini 2 karra his etdilar. Zero ulug' ziyoratni ado etish chog'ida o'z prezidentini ko'rib qolish bu hammaga ham nasib etavermaydigan jarayon. Duolar ijobat bo'ladigan shunday ulug' dargohda O'zbekiston rahbari delegatsiya a'zolari, ulamo-yu ziyolilar va albatta umra amallarini bajarayotgan yurtdoshlar bilan birgalikda yurtimizga tinchlik va taraqqiyot, xalqimizga salomatlik va farovonlik tilab duolar qilindi. Saudiya Arabistoniga bo'lgan davlat tashrifida kechgan voqealarni kuzatib, ayniqsa O'zbekiston yetakchisi Ravza-i Muborakda va Ka'batullohda duo o'qigan paytlarida xayolimdan bitta gap o'tdi. Agarki biz O'zbekiston xalqi yaxshilikka intilayotgan ekanmiz, ziyoga intilayotgan ekanmiz, albatta intilishimizning ijobati bo'ladi. Chunki bizning yetakchimiz bizning hammamizning yaxshi niyatlarimizni jamlab, ziyoga bo'lgan intilishimizni ifoda etib, munavvar va mukarram joyda biz uchun duo qildi. Menimcha. Yakunda yana bitta gap. Shavkat Mirziyoyev vatandan olisda, vatanning baxtu iqboli yo'lida mehnat va ibodat bilan band bo'lgan bir paytda unga vatandan quvonchli bir mujda yetib keldi. Suyunchiga sabab bo'ladigan yangilikni eshitdi va o'sha yerdan turib tezgina vatanga suyunchini ham jo'natdi. Ya'ni O'zbekiston yana katta g'alaba cho'qqisini zabt etdi. Turkiyada bo'lib o'tgan 37 davlat qatnashgan 5-chi Islom birdamligi o'yinlarida bemisil natija namoyon bo'ldi. Sportchilarimiz 51 ta oltin, 42 ta kumush, 65 ta bronza medalini jami hisobda 158 ta medalni olishga muvaffaq bo'ldi. Juma kuni O'zbekistonning yangi qahramonlari katta quvonch va tantana bilan Toshkentda kutib olindi. Bungacha esa Saudiyada tashrifda bo'lib turgan chog'ida ushbu yangilikdan xabar topgan Shavkat Mirziyoyev g'olib va sovrindor bo'lgan sportchilarimiz va ularning ustozlarini yaxshigina pul mukofotlari bilan taqdirlash haqida maxsus prezident qarorini ham imzoladi. O'sha zahoti va o'sha joyda. Xullas, gap bo'lishi mumkin emas. Xullas, O'zbekistonning davlatiga davlat qo'shilishi fenomeni davom etmoqda. Buni ta'minlayotganlarning oltin boshi omon bo'lsin. Badavlatligimiz o'zimizga tatishi uchun esa hammaga tinchlik tilayman. Assalomu alaykum.